Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari. Mana keyingi eshik romlarimizni Toshkent shahriga Toshkentga olib keldik. 4 ta eshik olib kelib o'rnatib berdik. Mana ko'rib turganinglarda bu bitta xonaga bir dona eshigimiz, ikki qanotli tashqariga ochiladigan. Mana bu yerda bu xonada ikkita, ichkarida yana bitta eshigimiz bor, o'rnatdik. Bu yoqqa o'tib olasiz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, sizlar yaxshimisiz? Aka, yaxshi rahmat. Aka, Toshkentning qaysi shahri bu yer? Qayerda? Toshkent viloyati Piskent tumani. Toshkent viloyati Piskent tumani. Navbahor ko'chasi 47-uy. Navbahor ko'chasi ekan. Aka, eshiklar sizga ma'qulmi? Ma'qul, juda yaxshi bo'ldi, juda chiroyli bo'ldi, ma'qul. Mana telefonda gaplashib, o'sha Andijon viloyatidan ekan. Zakaz buyurtma bergandik, chiroyli olib kelib mana qo'yib berishdi. Ma'qul keldi bizga, juda chiroyli. Tavsiya qilasizmi aka qolganlarga? Tavsiya qilamiz. Ma'qul kelganlar bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilib gaplashib, zakaz buyurtma berishingiz mumkin. Rahmat aka. Chiroyli bo'ldi mana, juda zo'r. Ha, mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Bularning kvadratini 700 ming so'mdan qilib olib kelib o'rnatib berdik. Yo'l kirasidan tashqari kvadratini 700 mingdan qildik. Yo'l kirasini kelishgan holda kelib o'rnatib berdik mana. Kvadratini 700 dan qilgan bo'lsa, 4 ta eshigimiz 7 million bo'ldi. 7 million bo'ldi. 7 million bo'ldi aka. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda ham juda ham chiroyli chiqqan cho'qqon yemdeklarimiz. Shu pasonni tanlovdi, mana ichkarida ham bir dona bor. Mana ko'rib turibsizlar. Bu mana pena, ichkaridan penalar qo'yganmiz, penalar bo'ldik. Bu yog'ochni ko'pchilik nimaga qo'ydinglar deydi. Bu yog'ochni eshikni qisib qo'ymaslik uchun o'rtada zazori o'zining holatida qoladi. O'shaning uchun yog'och qo'yib qo'yganmiz, zazorni saqlab qoladi. Pena qisib yormaydi. O'zbekiston bo'ylab dastlabkalarimiz bor, vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish ustunovkasi ichida bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimizni pastda yozib qoldiramiz. Yoqqan bo'lsa bitta like podpiska bosib poddesh qilaverasizlar endi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Sog' bo'linglar.